Digital Light bu Mercedes-Benz muhandislik san'atining yangi avlodi. Har bir farada 1 milliondan ortiq HD piksel mavjud bo'lib, ular real vaqtda kamera, sensor va navigatsiya ma'lumotlariga asoslanib, yorug'lik kuchini aniq boshqaradi. Bu tizim yo'l, havo yoki harakat sharoitida o'zgarganda zudlik bilan moslashib, haydovchi uchun mukammal yoritish sharoiti yaratadi. Funksiyalar nafaqat yoritish, balki fikrlash qobiliyatiga ega. Digital Light yo'ldagi chiziqlar, belgilar va animatsiyalarni proyeksiya qilib, harakatni yanada xavfsiz va intuitiv qiladi. Masalan, ta'mirlanayotgan yo'llarda avtomobil kengligiga mos 2 yo'nalish chizig'ini proyeksiya qiladi. Piyodalarni yorug' nuqtalar bilan ajratib ko'rsatadi. Stop yoki kirish taqiqlangan belgisiga yaqinlashganda esa farada ogohlantiruvchi simvolni yoqadi. Geografik moslashuv funksiyasida davlat chegarasidan o'tilganda mahalliy qoidalarga avtomatik ravishda moslashadi. Ultra range uzoq yorug'likni rejimini esa harakatdagi ko'rish masofani qonun bilan ruxsat etilgan eng yuqori darajaga yetkazib, tunda ham yorug'likni va xavfsizlikni ta'minlaydi. Topografik kompensatsiya funksiyasi tepalik va pastlikda ham yorug'lik uzoqlikni barqaror saqlab, qarshi harakatda haydovchini ko'zga qiymaydi. Avtomobil qulfdan yechilganda yoki qulflaganda esa faralar qisqa vaqtda Mercedes-Benz logotipini yoritib, har bir tafsilotdagi mukammallikni namoyon etadi. Digital Light bu faqat yorug'lik emas, balki intellektual tajriba. Yorug'lik orqali so'zlaydigan texnologiya, har bir burilishda xavfsizlik, har bir metrda mukammal nazorat.